Doston Yusupov Eko haqida nima deysiz debdilar. Eko bu o'sha homiladorlik masalasida sun'iy yo'l bilan ayollarda homila paydo qilish. Buning 8 xil yo'nalishi bor. Shulardan halol shariat ruxsat bergan yo'nalishi o'zining nikohidagi eri o'zining nikohidagi ayoli bilan bo'lish kerak. Har qanday munosabat o'zining nikohidagi ayolining urug'i, o'zining nikohidagi erkakning urug'ini olib boshqa bachadonga qo'yish ham harom. Alohida probirkada sun'iy urushtirib, yana o'sha nikohdagi ayolning o'zini rahmiga qo'ysa joiz. Boshqa hammasi nojoiz, ya'ni boshqa rahmda rivojlantirib olib, uni boshqaga olish, nikohidagi yo'q erkakni urug'idan olib, nomahram ayolni bachadoniga qo'yish, bular hammasi harom. O'zining nikohidagi ayoli bilan o'zining nikohidagi erning o'rtasida o'sha urug'larini sun'iy ravishda olib, ya'ni hosil qilishligi joiz.